Xon do'stim yutqazdi. Man o'zimga bunday achinmadim. Yuragi bor мужик lar hammasi achindi-da, bilaman-da. O'rtog'im menga ko'p dalda bo'ldi-da, shu yutqazganimga ham. O'rtoq, o'ylamang, bir narsani aytib ketay, bir ikkita aktivist blogerlar bor-da, bir aktivist 3-4 million yig'ib olgan. Qayerqa paxta bo'lsa, qayerqa aktiv bo'lsa, o'sha yoqqa yuriydi. Kim zo'r bo'lsa, yoniga tiqilib oladi. Bir ikkitasi bor 3-4 millionlik. O'shani kommentda ham normal normal blogerlar yozyapti, "Bekor qo'yibsiz." E, kim zo'r bo'ladi, qo'yadi aktivistini borib, mana aktiv qayerqa yig'ilgan, aktiv qo'yadi. San o'shalarni qo'l qo'liga aka перчатка tiqib, ringga tiqib yurish kerakda. Bir narsani tushunmaydi, bir narsani tushunmaydi, o'tirib olib video qo'yishni biladi. E, Alloh insof bersin, inshaalloh sizlarni Alloh наказать qiladi hali. Alloh наказать qiladi inshaalloh sizlarni. E, qo'yganni qaranglar, kim nima zo'r video chiqadi qayerqa? Birinchilik o'zini sahifasiga qo'ysanglar, shuni yoshir, e, mo'minni bitta aybini yoshir, san Alloh aybini yoshiradi, e. Va Alloh insof bersin. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Kecha hamma ko'rdi. Biz xohlagan narsa bo'lmadi. Biz plan qilib, bunaqa qilamiz, unaqa qilamiz degandik. Allohning rejasini oldida biz rejalarimiz hech narsa emas. Hammasi yaxshilikka. Alloh bundan keyin nima bo'lishini biladi. O'shaning uchun bizga xohlamaydi, sinovga soladi yaxshi ko'rgan bandasini. Bu yutqizuq emas, chunki yutib turgan, urib turgan joyimizda просто tegib ketib qoldi, xolos, удар mana shu yetimga. Mana shu удар mani yiqitib yubordi. Yiqilgan paytimda oyog'imga yuk tushib, oyog'imni ham sindirib yubordi. Ha. Man yurakdan xohlagandim. Hatto ko'zlarimdan yosh chiqib so'ragandim Xudoyimdan. Keyin uydagilar ham telefon qilib aytishgandi. Yutsang, keyin hali 2000 dollar bonus bersa, inshaalloh o'sha bonusga bizni ro'za Ramazonda dadanglar bilan mani umraga jo'natib yuborasan deyishgandi. Xudo xohlasa, nokaut qilib yutsam, 2000 dollarni, xudo xohlasa, uydagilarni umraga jo'nataman deb judayam xohlagandim. Nasib. Alloh bizga peshonamizga shu narsani solibdi. Biz hech qachon Alloh bizga nimaki ko'rsa, alhamdulillah deymiz. Bizda qaytish yo'q inshaalloh. Yana ham kuchli bo'lib qaytamiz. Doktorlar, xudo xohlasa, bugun javob berishdi, uyga kelib oldim. Xudo xohlasa, лечение larni olib, yana ham kuchli bo'lib, xudo xohlasa, ibodatlarni yana ham kuchaytirib qaytamiz. Hammaga kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Sizlarni, xudo xohlasa, juda ham xursand qilaman. Bilaman, mandan juda ham ko'p narsani xohlaysizlar. Yutishimni, sizlarni xursand qilishimni duo qilib, поддержка qilib turinglar inshaalloh. Kimnidir xafa qilgan bo'lsam, ming bor uzr. Hammadan uzr so'rayman. Sog' bo'linglar.